Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tinchmisiz? Aka, oldim ko'chatlarni, katta rahmat. Uchta berib yuboribsiz, u bittasi qanaqa nav u? Atrofimdan biron kishidan so'rab ko'rayin, hozir kartadan tashlab yubораman pulingiz qolganini aka. Assalomu alaykum. Mana Kiwi'da 100 millik, 150 millik ko'chatlaridan Toshkentga chiqaryapman. Mana Xayber sorti, bu erkagi, bu ham Xayber sort, bu ham erkagi. Mana ular 300 millik ko'chatlardan ikkita Surxondaryoga ketyapti. Mana bu erkagi, bunisi urg'ochisi. Mana o'rtada jinsi noma'lum ko'chatdan bor. Lekin kivilar. Mana kivini mevasi. Mana mevasi.